İbni Mas'ud Kur'an okumakta. Peygamber Cenabımız Zafer oğulları mahallesinde bir grup Müslümanlar bilen ötürerdiler. İttifakı, Abdullah İbni Mas'ud ötli bir nigah özüge karab turganını payqadı. Menge Kur'an okup beresen mi, ey Abdullah, deyip kaldılar Cenabımız. Bunday taklifni u kutmagan edi. Kur'an sizge nazır kılıngan bölse yu, onu sizge men okusam, kanday bölerkin? Ey Allah'ın peygamberi, men onu başka bir avdan eşitişten ham hoşlanaman. Abdullah Bismillah'ını aytti ve Nisa surasını okuyu başladı. Kur'an'ı yakşı bilgen, güzel okuyduğun insan idi Abdullah. Peygamberimiz aleyhisselam ilgari Kur'an'ı 4 kişiden örgeninler. Abdullah İbni Mas'ud'dan, Ubay İbni Ka'b'dan, Muaz İbni Cebal'dan ve Abu Huzeyfe'nin kulu Salim'dan diye merhamet kılgen idiler. Yana bir günü Hazreti Abu Bakır bilen Hazreti Umar Abdullah'ını birge ziyaret etip, müjdeler bölsün senge, ey Abdullah! Resulullah'ın Kur'an'ını nazil bölgen paytidagi tozaligi ile okuşka hareket kılgen her bir kişi onu Abdullah ibn Mas'ud'nin kıraat kabi okusun degenlerini eşittik. Ha, Peygamberimiz şunday merhamet kıldılar. Sen ne kadar baxtlisan deyişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah'ını juda yaxshi görer, qadrlar edilir. Haybarning fathidan keyin Yamandan kelib Madinaga joylashib qolgan Abu Musa al-Ash'ari endi tanisha boshlagan o'rtoqlaridan Abdullah ibn Mas'udni ancha paytgacha janobi payg'ambarning oila a'zolaridan bilsa kerak deb yurgan edi. Qur'onning 70 dan ortiq surasini to'g'ridan-to'g'ri Rasul Akramdan o'rgangan Abdullohning chiroyli o'qishi boshqa uni shaxsan payg'ambarlar imomi oldilarida u kishining nazoratlari ostida o'qish tamoman boshqa edi. Lekin amr berilgan bajarilishi shart. O'sha ondagi tuyg'ularini ifodalashga so'z ojiz. Yana mollarini odamlar ko'rsin deb ehson qiladigan, o'zlari esa na Allohga va na oxirat kuniga iymon keltiradigan kimsalarni ham Alloh sevmaydi. Kimga shayton do'st bo'lsa, u eng yomon do'st bo'lar. Agar Allohga va oxirat kuniga iymon keltirsalar va Alloh rizq qilib bergan narsalardan ehson qilsalar, ularga qanday zarar bo'lar edi? Alloh ularning qilgan amallarini bilguvchi zotdir. Shubhasiz Alloh birovga bir zarra vaznicha zulm qilmas. Agar zarracha yaxshilik bo'lsa, uni bir necha barobar qilur va o'z huzuridan ulug' ajr ato qilur. Ey Muhammad, biz har bir ummatdan o'sha ummatning payg'ambarini guvoh keltirganimizda va sizni ana o'shalarning barchalari ustida guvoh qilganimizda insonlarning holi qandoq bo'lur? Nisa surası 38-41 ayetler. Abdullah başı egik, hürmet ile Kur'an okuşta devam etardi. Suranın şu joyiga yetkende, fahri kainat, şünçesi yetadi dediler. Sizni xursand qila oldim mi, ey Allah'ın Resulü? Abdullah'ın gözleri Alloh yaratgan eng pokiza, eng muborak yuzga shunday savol nazari bilan mo'ltiradi. Biroq sarvari olamning yuzlari bu paytda ko'zlaridan oqayotgan yoshlar bilan yuvilmoqda edi. Endi u sizni xafa qilib qo'ydimmi, ey Allohning suygani degandek ma'noda mo'ltirar edi. Ehtimol buyuk mavlo suyukli payg'ambarining ko'z oldilarida oyatlarda anglatilganlarni tajalli ettirgandir.
Bir payt janobimizning Allohim bu hali men oralarida yurib yashab turganlar chekacak azob men ko'rmaydigan ummatimning holi nima kechadi deganlari eshitildi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam ummatlari uchun shunday ko'z yosh to'karkanlar u kishining zamonlarida yashashdik. U zot yashayotgan shaharda hayot kechirishdik. Topilmas ne'matning qadrini bilmagan u muborak zot olib kelgan dinga va u kishining do'stlariga zarar bermaguncha ko'ngli joyiga tushmaydigan badbaxt munofiqlar soni ham oz emas edi. Butun olamlarga rahmat qilib yuborilgan zotning shahrida ko'p yillar birga yashash ularga hech bir naf bermadi. Ilgaridagi kufr va nifoq tuyg'ulari zarracha kamaymadi. Holbuki u buyuk sultonga iymon keltirgan va qalbini uning tengsiz muhabbatiga burganlarga 100 yillar berisidan ayni tozaligini muhofaza etib yetishadigan nubuvvat bulog'ining obi hayoti ko'ngillarni kutilganidan ham ziyoda huzurga qovushtirajakdir. Dillarni u buloqning manbalariga burganlar u muborak davrda yashamaganlariga afsus chekmasliklari kerak. Bizlarni Habibi Akramdan 100 yilliklar keyinga tashlagan taqdir qalami sevikli payg'ambarning ma'naviy madadlarini 100 yilliklar keyingi zamonga yetadigan butun borliq olamini qamrab oladigan qiymatda yozgan. U zot faqat birga yashagan asrning emas, onadan tug'ilajak eng so'nggi insonga qadar barchaning payg'ambaridirlar. Biz seni butun olamlarga rahmat o'laroq yubordik degan buyuk mavlo qullaridan birortasini ham mahrum qoldirmaydi. Hech kimsa Allohning seviklisi yashagan zamonlariga yetib ulgurmagani uchun Allohning rahmatidan va uning sevikli Habibining shafoatidan benasib qolmagay. Bizning ishonchimiz va Robbimizdan tilagimiz shudir. Bani Mustaliq safari. Bir kuni janobi payg'ambarimizga Bani Mustaliq qabilasi Madinaga hujum qilishga tayyorlanayotgani to'g'risidagi xabar yetib keldi. Ularni hali yo'lga chiqmaslaridan o'z yurtlarida to'xtatib qolish uchun darhol qo'shin to'plashni buyurdilar. Hijratning 5-yili Shabon oyi kirganiga endigina 2 kun bo'lgan. 3-chi kuni Madinani boshqarish Abu Zar G'iforiyga topshirilib, qo'shin yo'lga chiqdi. Qur'aga ko'ra yo'ldosh bo'lish haqqini qo'lga kiritgan Hazrati Oisha roziyallohu anhu ham bir tuya ustiga joylashdi. Yo'lga chiqarkan opasi Asmodan safarda taqib borib kelish uchun bir marjon ham oldi. Soni 700 ga yetgan qo'shin nihoyat yo'lga tushdi. Juvayriya Bani Mustaliq qabilasi raisining qizi edi. Tush ko'rdi. Naqd Madina ustida yal-yal nur sochayotgan oy unga tomon kela boshladi va nihoyat quchog'iga kirib qo'ndi. Bu tushida bir hikmat borligiga ishonch bilan uyg'ondi. Yorug' kunlar yaqinlashayotgani ayon bo'ldi chog'i. So'nggi kunlarda Yasrib yurtiga uyushtirilishi mo'ljallangan va tayyorgarligi qizg'in ketayotgan hujumning bu tush bilan qandaydir bog'liqligi bo'lishi kerak. Tush ko'rganidan 3 kun o'tgan edi. To'satdan paydo bo'lgan bir qo'shinning hujumi mustaliqlarni gangitib qo'ydi. Qabilaning jon tomiri hisoblangan Muraysi qudug'i deb nomlangan joyda dam olib o'tirganlar bostirib kelgan yuzlab askarlarga
uzoq qarshilik qila olmasliklarini darhol fahmlashdi. Ko'pga cho'zilmagan bu hujum natijasida Bani Mustaliqdan 10 kishi o'ldi. Ko'plari qochib jonini qutqarib qoldi. Xotinlar, bolalar va jangchilardan bir qismi asir olindi. Bu arada musulmonlardan Hishom ibn Subobani boshqa bir musulmon o'ldirib qo'ydi. Bu hodisa bir adashish edi xolos, qasddan odam o'ldirish emas edi. Jang tugagach, Hazrat Umarning xizmatkori Hajjaj bilan hazrajliklardan birining xizmatchisi Sinon ibn Vabar quduq boshida g'ijillashib qolishdi. Yarim hazil, yarim chin boshlangan tortishuv janjalga aylandi. Sinon, "Ey hazrajliklar, yordamga kelinglar!" deya baqirishga tushdi. Unisi ham, "Yordam beringlar, ey muhojirlar!" der edi. Olovga yonilg'i sepishga usta bo'lgan arab tabiati bu yerda ham o'zini ko'rsatdi. Pirovardida ish jiddiy tus oldi. Hajjajning bu ish shunchaki hazil bilan boshlangan edi. Kabi so'zlar g'alag'ovur ichida eshitilmadi ham. Bani Mustaliqqa qarshi urushga kelgan qo'shinning asl jangi bu yerda Muraysi qudug'i bo'yida boshlanishiga sal qoldi. Janobimiz darhol yetib kelib, har ikki tomonni tinchlantirdilar. Qinlaridan sug'urlayotgan qilichlar qaytib joyiga solindi. Bir-birlari bilan jang qilishga shaylanganlar quchoqlashib yarashishdi. Vaziyatga guvoh bo'lib turgan Abdulloh ibn Ubay ibn Salunning ichiga o't tushdi go'yo. Yonidagi bir necha munofiqqa, "Nima ishlar bo'lib ketdi ya? Tog'dan keldilar, bog'dagini quvdilar, shahrimizga egalik qilib oldilar. Vallohi, bizning bu holimiz ota-bobolarimizning to'ygan it egasini qopadi degan masalaga to'g'ri keladi. Nonimizni yeb oyog'imizdan chalsalar, ish bu yo'sinda ortiq davom etmaydi. Vallohi, Madinaga bir boraylik, albatta sharaflilar sharafsizlarni u yerdan surib chiqaradi", deb vaysadi. Ibn Salulning bo'g'zida yorilayozgan tomirlar bir ikki nafas olib olishi lozimligini eslatardi. Ora sira bo'rtib turadigan kin tuyg'usi to'lib toshgan edi. Yon atrofdagilarni bir-bir ko'zdan kechirdi. "Bu ishlar boshlaringga o'z qo'llaring bilan keltirgan balodir. Ularni yurtlaringga olib kirdilaring, mollaringni mahkam ko'rdilaring. Quchoq ochmaganlaringda bu yurtlardan yo'qolib ketishar edi", dedi. Bu so'zlari bilan u Madina idorasini qo'lga kiritajagini, bitta zarba bilan bosh bo'lib olajagini anglatmoqchi bo'lardi. Keyin esa xayolida janobi payg'ambarimizning qo'llaridan tutadigan va "Qani Abdulmuttalibning ho'kizini haydashga jo'na!" deya quvib soladigan sezdi o'zini. Shu atrofda turgan endigina mo'ylobi sabzi ura boshlagan yigitga bu gaplar yoqmadi. Ibn Salul sharafsiz deb payg'ambarimizni nazarda tutayotganini fahmladi. Nabiy Akram alayhissalom o'tirgan joyiga tomon yura boshladi. Yosh bolalik paytlarida Rasululloh alayhissalom ularning uyida qolganlarini esladi. Otasi Arqam janobimizga uyini ajratib bergan, o'sha yillari islom dinini ularning uyida tabliğ etilgan edi. Hozir esa bu yosh yigit Zayd vijdon amriga bo'ysunib Sayyidul Anbiyo janobimizni izlab ketdi. Vaziyatdan u kishini xabardor qilmoqchi bo'ldi. Payg'ambarimiz janjalning vaqtida bosilganidan mamnun holda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan suhbatlashib o'tirgan edilar. Ro'paralariga hurmat va hayajon bilan bir yigit keldi. Salom berdi, alik oldilar. Zayd eshitganlarini oqizmay, tomizmay aytib berganida Umar ibn Xattob jahl bilan o'rnidan turib ketdi. "Yo Nabiyolloh, aqrabosidan Abbod ibn Bashirga buyuring.
bo'ynini sapchadek uzib tashlasin bu munofiqning, dedi. Sayyidul Anbiyo janobimiz Umarga qarab bunday marhamat qildilar. Bu qandoq bo'ldi ey Umar? Unda odamlar Muhammad o'z o'rtoqlarini o'ldira boshladi deb gap tarqatishadi. Bu gaping bo'lmaydi, ammo hoziroq yo'lga chiqamiz. Payg'ambarimizning xafa bo'lganlari shubhasiz. Nega deganda, kunning bu pallasida qo'shinni safarga chiqaradigan odatlari yo'q edi. Bunaqa paytda inson dam olishdan boshqaga yaramay qoladi. Biroq shunga qaramay qo'shin tez yo'lga tushdi. Avs qabilasining raisi Usayd ibn Huzayr yaqinlashdi. Salom bo'lsin sizga ey Allohning payg'ambari. Senga ham salom bo'lsin. Boshingga rahmatlar yog'ilsin ey Usayd. Noxush bir paytni tanladingiz ey Nabiyalloh. Biz sizning bunaqa vaqtda yo'lga chiqqaningizni hech ko'rmaganmiz. O'rtoqlarining gaplari senga borib yetmadimi? Qaysi o'rtoq va qanaqa gapni nazarda tutyapsiz yo Rasululloh? Ubay ibn Salul. Nima debdi? Madinaga borilgach, sharafli bo'lgan sharafsiz bo'lganini surib chiqaracak deb aytibdi. To'g'ri so'zlabdi ey Allohning Rasuli. Siz istasangiz darhol uni surib chiqarasiz. Allohga qasamki, sharafli siz, sharafsiz va bechora esa udir. So'ng so'zlarini davom ettib dedi. Shunga qaramay, unga yumshoq munosabatda bo'ling ey Allohning Rasuli. Amin bo'lingki, Alloh taolo bizni siz bilan sharaflantirgan kunlari qavmi unga kiydirmoqchi bo'lgan tojga marjon taqishayotgan edi. Shu sababli u sizni mulkini qo'lidan olgan bir zo'ravon sifatida ko'radi. Rasululloh har bir so'zi samimiy bo'lgan bu mard, jasur odamga kulimsirab qaradilar. Yurish davom etardi. Zayd ibn Arqam orqali payg'ambarimizga yetgan xabar aylanib-aylanib yana Abdulloh ibn Ubay ibn Salulning qulog'igacha bordi. Rasulullohning yonlariga keldi. Ey Allohning payg'ambari, Zayd ibn Arqam sizga men aytmagan ba'zi gaplarni yetkazibdi. Holbuki bu gaplardan mening hech ham xabarim yo'q. Bunday so'zlarni aytmaganimga qasam ichaman, dedi. Yonidagilar uni qo'llab-quvvatlashdi. Yo Nabiyalloh, Zayd hali yosh bola, yanglish anglatgan bo'lishi mumkin. Ehtimol aytilgan gaplarni eslida saqlay olmagan, sizga kelib bo'lar bo'lmas so'zlarni aytgan. Payg'ambar janobimiz og'iz ochmadilar. Shu bilan bu masala yopilgan bo'ldi. Aslida bunday issiqda qo'shinni yo'lga chiqarishning sababi odamlarning bunday masala bilan band bo'lishlariga yo'l qo'ymaslik edi. Hazrati Umar roziyallohu anhu Ibn Salul haqida Rasul akramga aytgan so'zlari Ibn Salulning o'g'li Abdullohga borib yetdi. Tezda Fahri olam huzurlariga bordi. Salom berdi. Ey Allohning payg'ambari, dedi. Otamdan deb naql qilingan ba'zi so'zlar tufayli uni o'ldirishni o'ylayotganingizni eshitdim. Agar haqiqatan shunday o'ylayotgan bo'lsangiz, bu ishni menga qo'yib bering. Darhol otamning boshini sizga o'zim keltirayin. Abdullohning so'zlarini samimiyat va fidoilik tuyg'ulari bezab turardi. Ey Allohning payg'ambari, butun hazrajliklar yaxshi bilishadi. Bu qabila ichida otasiga mendan-da yaxshi munosabatda bo'lgan va bog'langan, otasini mendan ko'ra ko'proq sevadigan kimsa yo'q. Agar boshqa bir otamni o'ldirsa, o'zimni tutolmay u odamga zarar yetkazib qo'yaman deb qo'rqaman. Bu holda bir kofir evaziga bir mu'minni o'ldirib jahannamga kirib qolaman. Nabiy akram unga taskin berdilar. Yo'q, ey Abdulloh, aksincha, to otang biz bilan birga ekan, yaxshi munosabatda bo'lamiz. Abdulloh ko'ngli ko'tarilgan holda ketdi u yerdan. Zayd qiyin ahvolga tushgan edi.
İbn Salul yoshiga yarasha savlat bilan keldi. Janobimizning yuzlariga tikka qarab qasam ichdi va masala hal bo'la qoldi. Ammo qasam icharkan uyalmadi, qiynalmadi. Shuncha kishi guvohligida og'zini ko'pirtirib aytgan gaplaridan qasam ichgancha tonayotganida vijdoni hech qanday ovoz bermadimikan? Bu yetmaganday amakisi kelib, bu ishning pachavasini chiqarding, faxri koinot janobimizni xafa qilganing, jahllarini chiqarganing qoldi. Buning ustiga nomingni ham yolg'onchiga chiqarding, tuhmatchi degan nom orttirding, deya unga ozor berdi. Zayd ko'rgan bilganlarini yana bir bor ko'z o'ngiga keltirdi. U yetkazgan xabar xayol emasdi, tush emasdi. Ammo rad qilinishi mumkin bo'lmagan bir haqiqat hali bor bo'lsa, u ham o'sha yerda hozir turgan hammaning bu ishni ochiq aytishlari edi. Endigina o'sib kelayotgan yosh yigit qarshisida yoshli boshli shuncha kishi, ular ham Ibn Salul qasam ichib aytayotgan gaplarni to'g'ri deb guvoh berishayotibdi. Zaydning tamog'iga nimadir tiqilganday bo'ldi. Nafas olishi qiyinlashdi. Ko'ngli parishon bir ahvolda keta boshladi. Ittifoqo quloqiga tegingan bir qo'l uni hushiga keltirdi. Qarasa, ro'parasida Fahrul Mursalin sallallohu alayhi vasallam turar edilar. U zot Zaydning quloqini yumshoq silab qo'ydilar. Nabiylar sarvari bir so'z aytmagan bo'lsalar ham kulimsirab qaraganlarining o'zi yo'q Zayd uchun xushxabar bo'ldi. Keyinchalik Zayd bu voqeani bir necha yillar keyin tushuntirar ekan, hatto o'limsiz dunyoda yashash mujdasi ham meni bunchalar quvontira olmasdi, der edi. So'ngra unga Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu yetib oldi. Rasululloh senga nima dedilar? Hech narsa. Faqatgina qulog'imni yengilgina tortdilar va kulimsiradilar. Mujdalar bo'lsin senga, ey Zayd, dedi Abu Bakr yo'lida ketib. Zayd, qanaqa mujda? Nimalar bo'layapti o'zi? Deyishga ham ulgurmay qoldi. Hazrati Umar roziyallohu anhu ham kelib shu gapni so'radi. Shu so'zlarni aytdi. Endi Zayd tushkunlikdan qutulib, dadilroq qadam bosa boshladi. Suvga cho'kay deb turganida qutqarib qolingan va erkin nafas olgan odamda edi. U shu damda. Nihoyat, bomdod namozi o'qildi. Sayyidi koinot sallallohu alayhi vasallam namozdan so'ng ushbu oyatlarni o'qidilar. Hamma jon qulog'i bilan tingladi. Ey Muhammad! Qachon munofiqlar sizning oldingizga kelsalar, guvohlik beramizki, siz shak shubhasiz Allohning payg'ambaridirsiz, derlar. Alloh dar haqiqat siz o'zining payg'ambari ekaningizni bilur. Yana Alloh u munofiqlarning shak shubhasiz yolg'onchi ekanliklariga guvohlik berur. Ular o'zlarining musulmon ekanlari haqida ichgan yolg'on qasamlarini qalqon qilishib olib, odamlarni Allohning yo'lidan to'sadilar. Ularning qiladigan ish amallari naqadar yomondir. Bunga sabab ularning tillarida iymon keltirib, so'ngra dillarida kofir bo'lganlaridir. Bas, ularning dillari muhrlab qo'yildi. Endi ular iymonning haqiqatini anglay olmaslar. Qachon siz ularga boqsangiz, ularning jismlari, ko'rinishlari, kiygan kiyimlari sizni hayratga solur. So'zlaganlarida esa so'zlariga ohangdor, fasohatli bo'lgani uchun berilib quloq solursiz. Lekin ularning dillari iymon va yaxshilikdan xoli bo'lgani uchun ular go'yo devorga yo'llab qo'yilgan chirik yog'ochlarga o'xshaydilar. Ular yuraksizliklari sababli har bir qichqiriq ovozni ustilariga
tushayotgan biron balo ofat deb gumon qiladilar. Ular dushmandirlar. Bas, ulardan ehtiyot bo'ling. Ularni Alloh la'natlagay. Qanday adashmoqdalara? Qachon ularga kelinglar, Allohning payg'ambari sizlar uchun mag'firat so'rar deyilsa, albatta ular boshlarini burib keturlar va siz ularni kibr havo qilgan hollarida yuz o'girishlarini ko'rursiz. Ey Muhammad, siz ular uchun mag'firat so'radingizmi yoki mag'firat so'ramadingizmi? Ularga barobardir. Alloh ularni hargiz mag'firat qilmas. Albatta, Alloh bunday fosiq itoatsiz qavmni hidoyat qilmas. Ular shunday kimsalarni o'zlarining tobelariga Allohning payg'ambari huzuridagi kishilarga infoq ehson qilmanglar, toki ular tarqalib ketsinlar dedilar. Holbuki osmonlar va yer xazinalari yolg'iz Allohnikidir. Lekin munofiqlar buni anglamaslar. Ular qasamki, agar Madinaga qaytsak, albatta kuchlilar kuchsizlarni undan quvib chiqarur derlar. Holbuki kuch qudrat Allohniki, uning payg'ambariniki va mu'minlarnikidir. Lekin munofiqlar buni bilmaslar. Ey mu'minlar, na mol dunyolaringiz va na bola chaqalaringiz sizlarni Allohning zikridan, ya'ni Allohga ibodat qilishdan yuz o'girtirib qo'ymasin. Kim shunday qilsa, bas ana o'shalar ziyon ko'rguvchi kimsalardir. Sizlarning har biringizga o'lim kelib, u Parvardigorim, meni ozgina muddatga hayotda qoldirsang, men xayr sadaqa qilib solih bandalardan bo'lsam deb qolishdan ilgari, biz sizlarga rizq qilib bergan narsalardan infoq ehson qilingiz. Chunki Alloh biron jonni ajali kelgan vaqtida vafot ettirmasdan qoldirmas. Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Munofiqun surasi. Oyatlar o'qib bo'lingach, hammaning taqdirlovchi nigohi Zayd ibn Akramga yo'naldi. Ibn Salul esa nafrat ila to'lib toshgan qarashlarga nishon bo'ldi. Yo'qolgan marjon hodisasi. Bayzo deyilgan joyga to'xtab bir muddat dam olindi. Yo'lga chiqay deb turilganida qo'lini beixtiyor bo'yniga olib borgan Hazrati Oyishaning rangi o'zgardi. Marjoni yo'q edi. Darrov Rasululloh alayhissalomga xabar berdi. U yoq bu yoqni qarashdi. Topilavermadi. Avs qabilasining raisi Usayd ibn Huzayr bilan yana bir kishi Hazrati Oyisha borgan joylarga borib qidirib kelishdi. Topisha olmadi. Vaqt o'tib borar edi. Bir necha kishi Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhuga kelib, "Ko'rmaysizmi Oyishaning ishini? Rasululloh janobimizni va shuncha odamni yo'ldan qo'ydi. Suvsiz bir joydamiz. Yonimizda ham suv qolmagan" deyishdi. Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu xafa bo'ldi, jahli chiqdi. Qizining oldiga bordi. Kutmagan bir holatga duch keldi. Rasululloh alayhissalom boshlarini Oyishaning tizzasiga qo'yib uxlardilar. Vaholanki u qizini yolg'iz holda uchratib bir ta'zirini berib qo'ymoqchi edi, lekin indamay qaytib ketgisi kelmadi. Pichirlab bo'lsa ham gapini aytib oldi. Rasulullohni va odamlarni suvsiz joyda ushlab qolding. Bu ishing aqldanmi? Ayni paytda qizining biqiniga bir ikki turtdi ham. Hazrati Oyisha jonining og'rig'iga qaramay, janobimizning bezovta bo'lmaslik uchun tishini tishiga qo'yib chidadi. Ovoz chiqarmadi, hatto qimir etmaslikka harakat qildi. Tong otdi. Janobi payg'ambarimiz uyg'ondilar. Shu orada tushgan vahiy insonlarga bir qulaylik, yengillik olib kelgan edi. Suv topa olmasangiz,
pokiza tuproqni tayammum qilingiz. Yuzingiz va qo'llaringizni pokiza tuproq bilan silangiz. Alloh sizlarni biron tanglik mashaqqatga solishni istamaydi, balki sizlarni poklashni va sizlarga o'z ne'matini komil qilib berishni istaydi. Shoyat shukr qilsalaringiz. Moida surasi 6-oyat. Yonida suvi bo'lmaganlar darhol Rasululloh ko'rsatganlariday tayammum qilishdi va namozlarini o'qib olishdi. Usayd ibn Huzayr bir she'r aytib minnatdorlik tuyg'ularini ifoda etdi. Ey Abu Bakr oilasi, bu sizlar olib kelgan birinchi barokat emas, sizlarning vositalaringiz bilan Allohning ko'p ikromiga noil bo'ldik. Topilishidan umid kesilgan marjonni qidiraverishdan foyda yo'q, albatta. Qo'shinga yurish amri berilganida o'rnidan turgan tuyaning tagida marjonning chiqishi bilan hamma narsa joy-joyiga tusha qoldi. Yo'llarida davom etishdi. Yana bir to'xtashganida Oysha onamiz roziyallohu anhu kajavasidan chiqdi. Hojat uchun sal nari ketdi. Qaytib kelib, yana marjoni yo'qligini payqadi. Xafa bo'ldi. Omonat bo'lmasa ham mayli edi. Bir marjon yo'qolsa yo'qolibdi-da, deb qo'ya qolardi. Yoki uyga qaytgach oilasidan uzr so'rasa, marjonning yo'qolganini aitsa ham bo'lardi. Yamani bir taqinchoq uchun onasi xafa ham qilmas. Ammo boshqa tarafdan bu yerda gap omonatga rioya etish, omonat sifatida olingan narsaga xiyonat qilishdan saqlanish ustida borayotgan edi. Axir Nabiy akram munofiqning 3 alomati bor. Gapirsa yolg'on gapiradi, va'da bersa va'dasini ustidan chiqmaydi, berilgan omonatga xiyonat qiladi deya buyurgan emasmidilar? O'rtada omonatga xiyonat bo'lgani yo'q, ammo beparvo bo'lish ham yaxshi emas. Shularni o'ylab yana kajavasidan chiqdi. Borgan joylarini diqqat bilan ko'zdan kechirdi va nihoyat ko'zlari quvonchdan chaqnab ketdi. Marjoni topildi. Olib darrov bo'yniga taqdi va ortiga qaytdi. Biroq u kechikkan aylanib kelguncha qo'shin o'rnidan ko'chgan edi. Hazrati Oysha kichik jussali, juda nozik bo'lganidan tuya o'rkachiga o'rnatilgan kajavada uning bor yo'qligi bilinmagan edi. Yugurgani bilan yetishi gumon, kajavada yo'qligimni bilishsa o'zlari bu yerga kelishadi degan ishonch bilan bir chekkaga o'tib kuta boshladi. Charchagan emasmi? Bir ozdan keyin uxlab qoldi. Hojatni deb karvondan ayrilib qolgan bitta Hazrati Oysha emas ekan. Safvon ibn Muattal roziyallohu anhu ham shu maqsadda pana izlab ketgan edi. Qaytib kelsa, qo'shin turgan joyida uxlab yotgan bir ayoldan boshqa hech kim yo'q. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun dedi. Baland ovozda o'qilgan bu oyatdan ayol uyg'ondi. Safvon Hazrati Oyshani tanidi. Nima qilyapsiz bu yerda, mu'minlarning onasi deb so'radi. Javob ololmadi. Bu savolga javob o'rnida Hazrati Oysha roziyallohu anhu yuzini berkitish bilan kifoyalandi. Safvon esa tuyasini cho'ktirdi, yerga tushdi va bir necha qadam uzoqlashdi. Orqasiga o'girilib, "Tuyaga mining, ey Hazrati Oysha," dedi. Hazrati Oysha tuyaga mindi. Safvon kelib tuyaning turg'izdi. Burundog'idan tutib, qo'shinga yetib olish uchun tez-tez yetaklab ketdi. Qo'shinga yana dam berildi. Kajava tushirilayotganida ichida Hazrati Oyshaning yo'qligi ma'lum bo'ldi va hamma tashvishga tushib qoldi. Lekin oradan ko'p o'tmay Safvon yetib kelgan tuya ustida Hazrati Oyshani ko'rib, ko'ngillari xotirjam bo'ldi. Karvonga kelib qo'shilgan Hazrati Oysha bo'lgan voqeani tushuntirdi va masala shu yerda yopildi.
Safar ham poyoniga yetay deb qoldi. Yarim soatlar ichida shaharga kirishadi. Ittifoqo shu payt Ibn Salulning o'g'li Abdulloh qilichini yalang'ochlab yo'l chetiga turib oldi. O'tayotganlar uning bu holidan bir ma'no o'qimay yuziga qarab o'tishar edi. Nihoyat Abdulloh qilichini balandroq ko'tardi va "Qani, to'xtagin," dedi. Ibn Salul to'xtadi. "Nima bo'lyapti o'zi, o'g'lim?" dedi u xavotirda. "Madinaga kelgach sharafli sharafsizni surib chiqarajak debsan. Endi mana shu yerda Sharaf Sayyidul Anbiyo janobimizga, sharafsizlik esa senga oid ekanini ochiq aytasan. Aytmasamchi, Madinaga kirmaysan. Kirmoqchi bo'lsamchi, o'ldiraman." "Nima deyotganingni bilyapsanmi, o'g'lim?" "Bilaman. Ha, jiddiy aytyapman. Shu yerda kutasan va janobimiz ruxsat bermagunlaricha shaharga kirmaysan." Bir ozdan keyin kelgan payg'ambar janobimiz ruxsat berdilar. Ibn Salul qarshisidan chiqqan qilich olindi va yo'l ochildi. Bo'xton. Madinaga kirilganiga hali 24 soat ham bo'lgani yo'q. Xalq orasida bir mishmish tarqalgan edi. Oyisha nega qo'shindan keyin qoldi? Safvon ibn Muattal bilan yolg'iz qolib nimalar qildi ekan? Yo'lda ekanlarida hech kimning xayoliga ham kelmagan bu kabi savollar bu yerda odamlar orasida keng yoyildi. Bu so'roqlar Ibn Salulning kin va adovat to'la dushmanlik bilan yo'g'rilgan qalbidan chiqayotgan edi. Atrofidagi munofiqlar unga bu borada yordam berishardi. Haqiqatan ular qo'shindan uzoqda hech kimga ko'rinmaslik yo'lini qanday topdilar, ha? Oldiniga munofiqlar chuvalashtirayotgan bu gaplar keyinroq musulmonlarning bir qismiga ham yuqdi. Mishmish Nabiy Akram alayhissalomning quloqlariga ham yetib, qattiq istirobga botdilar. Safardan qaytgach Hazrati Oyisha roziyallohu anhu birdaniga betob bo'lib yotib qoldi. Onasi Ummu Rumon kelib unga qaray boshladi. Biroq kutilmagan va g'alati holat hamisha va ayniqsa xastalanganida unga doim ko'z quloq bo'ladigan iltifot ko'rsatadigan Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi va sallam bu gal beparvoroq ko'rinar edilar. Ichkari kirganlarida Ummu Rumondan buning ahvoli qalay deb so'rar, boshqa hech nima demas edilar. Bu noxushlikning sababini bilmay qiynalgan bemorning bir dardiga 10 dard qo'shildi bir kuni. "Ruxsat bersangiz, bir ikki kun onamning uyiga borsam," dedi. Taklif qabul qilindi va Hazrati Oyisha endi onasini uyida davo ola boshladi. Biror g'azotdan qaytilganida odatda yo'l bo'yi bo'lib o'tgan voqealar qilingan jang tafsiloti bilan aytib berilardi. Ayniqsa Hasson ibn Sobit bularni yaxshilab eshitar va keyin bu g'azotga bag'ishlab she'rlar yozar edi. Bu gal ham shunday bo'ldi. Lekin bu safar Hasson ishning pachavasini chiqardi. Hazrati Oyisha bilan Safvon haqida eshitganlarini haqiqat so'zgisidan bir o'tkazib olish lozimligini his etmadi. U "Nimalar deb valdirayapsizlar? Payg'ambar xotini bunday qilmaydi. Bu bir g'arazgo'yning ishi bo'lishi kerak," deya olmadi. Safvonni nishonga olib bir hajviy aytdi. Safvonga qaratilgan bu hujum ayni paytda Hazrati Oyishaga ham qaratilgan degani edi. Safvonning qalbi payg'ambar janobimizga va ahli baytlariga nisbatan haqiqiy bir sevgi va hurmat bilan to'la edi. Bani Mustaliq safarida ham Hazrati Oyishani yo'lda topib keltirish xizmati o'ziga nasib etganidan nihoyat mamnun bo'lgan, Robbiga hamd va shukronalar aytgan edi. Payg'ambar oilasiga bunday xizmat ko'rsatgani sababli
ko'nglida paydo bo'lgan quvonchli tuyg'ularni ifodalashga so'z ojizlik qilardi. Har kim suyib, suyib va faxr bilan ado etadigan xizmatni unga nasib etgan Robbiga takror-takror hamdu sano va shukr aytishdan boshqa uning nima dardi bo'lsin? Biroq bir kuni quloqlari qizib qovurilganday bo'ldi go'yo. Tars etib peshonasiga shappaladi, barmoqlarini tishladi. Bu gaplar va bu she'r u yoq bu yoqdan eshitilaverdi. Miyasiga naq qon quyildi. Payg'ambarining xotiniga nisbatan bunday chirkin ishni qilish u yoqda tursin, hayoliga keltira oladimi inson? Axir Alloh taoloning payg'ambar mu'minlarga o'zlaridan ham avlo yaqinroqdir. Uning ayollari esa ularning onalaridirlar. Ashob surasi 6-oyat degan oyati tushganiga hali ko'p ham bo'lgani yo'q. Chindan ham bu hajviyani Hasson ibn Sobit yozdimi? Xabarchi boshini qimirlatdi. Ha. Men payg'ambarimning ayoliga qanday yomonlik sog'inaman. Allohim, bu qanday bo'ladi? Bu qanday gapirilyapti? Safvon birdan silkindi. Allohim, shu Hassonni ro'para qil menga deya otildi. Qayoqqa borayotganini bilmasdan ketaverdi. Birdan ko'zlari yarq etib ochildi. Qarshisida Hasson turardi. Qilichini mahkam ushlab ildam olg'a bosdi. Ol buni muattal o'g'li Safvondan. Ey Hasson, meni hajv qilishsa shoirlik qilolmayman, faqat qilich solaman. Ko'chalarni tutib bir faryod ko'tarildi. Hasson qon ichida yerga dumalar ekan, yon atrofdan yugurib kelganlar Safvonni ushlab qolishdi. Ikkinchi zarbani berishiga yo'l qo'ymadilar. Hasson naqd o'limdan omon qoldi. Yarali holatiga o'rnidan turg'azishdi. Safvon esa tutuqdan bo'shanishga zo'r berib urinardi. O'ldiraman uni, tilini sug'urib tashlayman deya hayqirar edi. Hasson uyiga ketar ekan, Sobit ibn Qays Safvonni tutib turdi. Keyin qo'llarini bo'yniga bog'lab Hazratliklar mahallasiga olib bordi. Yo'lda Abdulloh ibn Ravohaga duch keldi. Bu ne hol? Qilgan ishini qara. Hasson ibn Sobitni o'ldirmoqchi edi. Ushlab qoldim buni. Bu ahvol bog'laganingni janobimiz biladilarmi? Yo'q. U holda qanday jur'at qilding bu ishga? Bo'lgan voqealardan bexabarsan shekilli. Qaytib Rasululloh alayhissalomning huzurlariga kelishdi. Holatni tushuntirishdi. Hasson keltirildi. Bir ko'zi ko'r bo'lgan edi. Alloh mening sababim bilan qavminga hidoyat berganidan keyin shu chirkin so'zlarni so'zladingmi ey Hasson? Odam bolasiga payg'ambarning shu tanbehi yetarli bo'lishi kerak edi. Keyin janobimiz so'zlarini bunday davom ettirdilar. Boshinga kelgan bu balo uchun nimani ma'qul bilsang qilaver ey Hasson. Hasson o'zi bilmagan holda qilib qo'ygan bu odobsizligi uchun ko'z davosini qilmaslikka qaror berib u yerdan ketdi. Rasululloh janobimizni battar mahzunlik chulg'adi. Ammo Alloh taolodan biron yo'l yo'riq yo izoh kelishini kutar va unga qarab ish tutishni ma'qul ko'rar edilar. Hazrati Oyisha onamiz xastalanganiga 20 kundan oshdi. Biroq u hali ham o'zi haqida tarqalgan mishmishdan bexabar. Ozmi ko'pmi tuzalib ham qolgan edi. Bir kechasi Ummu Mistoh ismli bir ayol bilan birga hojat ushatish uchun shahar tashqarisiga chiqishdi. U paytlarda hali uylarda hojatxonalar qurilmagan, odamlar hojat uchun shahar tashqarisiga chiqishar edi. Qorong'uda ketayotib, ayol etagini bosib oldi va yiqilib tushishiga oz qoldi. Alloh balogenangni bersin-a, sening Mistoh deya ingrandi.
Hazrati Oyisha hiç narsa tushunmadi. Tanbih berayotgan kabi ohangda "Nima deding? Mustoq ham o'zingning o'g'ling, ham Badr jangida qatnashgan bir inson-ku", dedi. Ayol bir yutunib oldi. "Bo'layotgan gaplardan xabaringiz yo'qmi, ey Abu Bakrning qizi? Qanaqa gaplar?" Umumistoq bo'lgan voqealarni birma-bir aytib berdi. Gapini "Mening o'g'lim Mistoq ham bu sharmandali ishga aralashib qolganlardan biridir. Qoqilganimda og'zimdan chiqib ketgan so'zlarning sababi shu", deya tugatdi so'zini. Mistoq o'ta faqir bir odam edi. Qarindoshligi tufayli Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu uning holidan xabar olib turardi. O'zi shu oilaning moddiy yordami bilan qornini to'ydirsa-da, yana o'zi bu bo'xtonni yoyuvchilarning oldingi safidan joy olib har yerda gapirib yursa, bundan ortiq pastkashlik bo'ladimi? Hazrati Abu Bakr bu chirkin iftiro bo'xton qarshisida erib bitdi go'yo. Qanday bunaqa bo'xton qilinadi? Ayniqsa bu xonadonning tuzini yegan, bu oilani yaqindan bilgan odam bunday chirkin harakatga qanday qilib qurol bo'la oldi ekan? Boshqalarning yo'li boshqa, Mistoqning bu ishga aralashib qolganini yanada alamli va achinarli edi. Ortiq bu uydan Mistoq aslo yordam ko'rmaydi. Vallohi unga bu oiladan yordam berilmaydi, dedi Hazrati Abu Bakr qasam ichgancha. Bir oyga yaqin vaqtdan buyon oilasining do'zax azobini ko'rayotganiga sabab bo'lgan hodisa qarshisida mardlarcha boshini ko'tarib, "Yo'q, ming bora yo'q. Oyshani men yaxshi bilaman. U bunday qila olmaydi", deyish kerak bo'lgan Mistoq, munofiqlar yoqqan olovga otash kurak olib yugurgan va bu olovni qo'zg'ab battar shiddatli tuz oldirgan edi. Hazrati Oyisha roziyallohu anhu bu xabardan qattiq ta'sirlandi. Ahvoli yanada og'irlashdi. Yelkalari cho'kib qoldi. Qaytadan to'shakka cho'zildi. Tinmay ko'z yosh to'kardi. Keyinchalik xotiralarini aytib, "Bu yig'idan o'pkalarim erib ketdi, deya o'ylardim", degani tarixlardan ma'lum. "Onajon, Alloh sizni kechirsin. Odamlar nahot shunchalikka borishsa", Umurumon g'amgin bir ovozda javob berdi. "O'zingni qo'lga ol, qizim. Shubhasiz, eri yaxshi ko'radigan xotinning kundoshlari bo'lsa, bunday voqealar ham bo'lib turadi. Odamlar og'izlariga siqqan gapini gapiraveradilar." Hodisani oydinlashtirish. Oradan bir oyga yaqin vaqt o'tganiga qaramay, bu noxush ish haqida biror vahiy kelavermadi. Janobimiz sallallohu alayhi va sallam bu mavzuda bir necha erkak va ayol bilan gaplashdilar. Bular Oyisha onamizni juda yaqindan tanigan, bilgan kishilar edi. Hafsa, Ummu Salama va Zaynab onalarimiz, "Yo Nabiyulloh, biz uning biror nojo'ya harakatini ko'rmadik", deyishdi. Usoma ibn Zayd, "Yo Rasululloh, oilangiz haqida bilganimiz faqat va faqat yaxshilikdir. Siz uni himoyangiz ostiga oling", dedi. Ali ibn Abu Talibdan so'raldi. Hazrati Ali, "Ey Allohning rasuli, ayol ko'p. Siz uning o'rniga boshqa birisini topa olasiz. Ahvolini cho'ridan ham so'rab surishtirsangiz yaxshi bo'lardi. U to'g'risini aytadi", dedi. Barira ismli cho'ri chaqirildi. "Oyisha haqida nimalar deysan?" deb so'raldi. Go'yo to'g'risini aytirishga majbur qilayotgandek. Hazrati Ali uni 1-2 tarsaki urdi ham. "Janobimizga to'g'risini aytib berasan", dedi. Cho'ri, "Vallohi uni faqatgina yaxshi deb bilaman. Shu paytgacha unda biror qusur ko'rmadim. Faqat ba'zan xamir qorganida qarab turing desam uxlab qolardilar. Echki kelib
xamirni yeb qo'yardi dedi. Hazrati Ali roziyallohu anhuning bu xatti-harakati Oysha onamizga yoqmadi va keyinchalik sodir bo'lgan Jamal urushiga qadar davom etgan o'zaro kelishmovchiliklariga sabab bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng oxiri Hazrati Umar roziyallohu anhuni fikrini so'radilar. Yo Nabiyalloh, Oyshani sizga kim nikohladi? Alloh taolo erini aldaydigan, yomon yo'lga kirib ketadigan ayolni Alloh taolo sizga nikohlashiga ishonasizmi? Buyuk Umar roziyallohu anhu bu javobni bergach yuzini ko'kka qaratdi. Subhanaka haza buhtanun azim. Allohim, seni har turli kamchiliklardan pok deb bilaman. Bu katta bir buhtondir dedi. Bu sas samimiy edi. Bu sas mushriklik paytida ham riyokorligi bo'lmagan qalb tuyg'ularining ifodasi edi. Vaholanki Hazrati Oysha e'tibordan qolsa, o'zining qizi Hafsa hurmat e'tibor qozonar va Rasulullohga yaqinligi yana bir darajada ortar edi. Biroq o'rtada oyoq osti qilinishi joiz bo'lmagan bir haq bor. Abadiyatgacha ketadigan buyuk sharafni o'ziga kafolatlab qo'ygan bir adolat tuyg'usi bor. Ulug'vorlik shunaqa pallada haqiqiy ko'rinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng katta bo'xton uyushtirildi. Uni eng buyuk insonga yarashadigan bir tarzda kutib olish kerak edi. Bu azim mas'uliyatni ko'tara olish uchun Xattobning o'g'li Buyuk Umar bo'lishi lozim. Shu borada u bilan bo'y o'lchashadigan, u bilan hayot mamot kurashiga bel bog'lay oladigan hech bir yigit onasidan tug'ilmagan, qiyomatgacha ham bunaqasi tug'ilmaydi. Hasson ibn Sobitlar, Mistoh ibn Asolsalar, Hamna binti Jahshlar, Sa'd ibn Ubodalar, bular uning oldida hech. Bu buyuklikning mukofotini koinotni yaratgan ulug' Mavloning o'zi berajak. Bu mukofotning bir belgisi sifatida Umarning tilidan to'kilgan Subhanaka jumlasini ayni shu shaklda Qur'onda indirish bilan uning bu erishilmas buyukligini kitobida abadiy sharaf vasiqasi tarzida tasbit etajak. O'sha kunlari Abu Ayyub Ansoriy bilan xotini Ummu Ayyub o'rtasida bunday suhbat bo'lib o'tgani naql qilinadi. Odamlar Oyisha haqida nima gaplar aytib yurishibdi, bilasanmi ey Abu Ayyub? Ha, eshitib turibman. Xo'sh, nima fikrdasan? Sen shunday gunoh ish qilarmiding, Ummu Ayyub? Ummu Ayyub seskanib ketdi. Alloh asrasin, aslo. Shuni yaxshi bilginki, Oyisha sendan yaxshiroq xotindir. Bu maslahat va bu surishtiruvlardan keyin Faxri Koinot sallallohu alayhi vasallam masjidda jamoatga qarata bunday xitob etdilar. Ey insonlar, ba'zilarga nima bo'ldi o'zi? Tap tortmay menga oilam haqida aziyat va jafo yetkazyaptilar. Oilam haqida noto'g'ri gaplarni gapirib yuribdilar. Men oilam haqida faqat yaxshilik bilaman, yomonlik va fasodni bilmayman. Keyin bu ishni shunday bir odam haqida so'zlayaptilarki, men undan faqat yaxshilik ko'rganman. Uyimga kirgan bo'lsa, mutlaqo men bilan birga kirgan. Avs qabilasi raisi Usayd ibn Huzayr o'rnidan turdi. Yo Nabiyalloh, sizni xafa qilgan bu odamlar Avs qabilasidan bo'lsa, bizga ma'lum qiling, darhol ta'zirini beraylik. Agar birodarlarimiz bo'lmish hazrajliklardan bo'lsa, ularga ham kerakli darsni berib qo'yaylik. Hazraj qabilasining raisi Sa'd ibn Uboba o'rnidan turdi. Bekorlarni aytibsan, ularni o'ldira olmaysan. Ham bu gapni sen ularning hazrajdan ekanini bilganing uchun aytding.
Agar sening qabilangdan bo'lishsa edi, bu gaplarni ayta olmas eding, deya baqirdi. Bu razilliklarni qilganlar o'z qabilasidan ekanini bila turib, Sa'd ibn Ubodaning indamaganini nima desa bo'ladi? Aslida bu bo'lmag'ur gaplarni aytayotgan sensan, ey munofiq, bu yerdan turib olib, munofiqlarni himoya qila boshlading. Bu so'zlar masjidning ichida va Fahrul Mursalin janobimizning huzuri saodatlarida katta tortishuvning boshlanishiga sabab bo'ldi. Agar Rasulullah oraga kirib ikki tomonni tinchlantirmasalar, eski kunlarda bo'lgani kabi qilichlar qinidan sug'urilishi muqarrar edi. Masjidda ochilgan bu masala o'sha joyida qaytadan yopildi. Vahiy keltirgan oydinlik. Janobimiz sallallohu alayhi vasallam Hazrati Abu Bakrning uyiga bordilar. Oyisha hali ham yig'lar edi. Ey Oyisha, el orasida yurgan gap so'zlar qulog'inga yetgandir. Allohdan qo'rq, mabodo bir yomon ish qilgan bo'lsang, Allohga tavba et. Alloh taolo qullarining tavbasini qabul qiladi. Ko'z yoshlari shashqator Hazrati Oyisha mahzun nigohini onasiga, so'ng otasiga qaratdi. Ular ham xomush edilar. Bir so'z aytishga hollari yo'q. Mening nomimdan Rasululloh janobimizga javob bersalaringizchi, ota-ona baravariga vallohi nima deb javob qilishni ham bilmayapmiz deyishdi. Shunda Hazrati Oyisha payg'ambar janobi payg'ambarimizga o'girilib dedi. Vallohi siz aytgan narsa uchun Allohga tavba qilmasman. Alloh taolo mening bunday gunohdan uzoq ekanimni biladi. Agar men odamlar aytib yurgan gaplarni tasdiqlasam, umuman bo'lmagan bir narsani e'tirof etgan bo'laman. Inkor etganim sayin esa siz menga ishonmaysiz. Ammo men Yusuf payg'ambar alayhissalom ning da dadasi nima degan bo'lsa, o'shani aytaman. Menga lozimi chiroyli sabrdir. Sizlar aytayotgan narsaga qarshi yolg'iz Alloh taolodangina yordam so'ralur. Hazrati Oyisha so'zlarini tugatdi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay birdan Rasululloh alayhissalomni vahiy holati qamrab oldi. Kiyimlarining bir qismi yuzlariga tashlandi. Boshlari ostiga yostiq qo'yildi. Vahiy hoynahoy Hazrati Oyisha haqida bo'lsa kerak. Shu damda uning yuzida na qo'rquv, na tashvish alomatlari bor edi. Axir Alloh taolo begunoh quliga gunoh yuklamaydi-ku. Otasiga, onasiga yana bir-bir qarab chiqdi. Keyinchalik bu xotirasini so'zlar ekan, o'shanda ularni xuddi mana-mana jonlari chiqadigan darajada hayajonli holda ko'rganini aytgan edi. Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi vasallamdan vahiy holati ketgach, peshonalarida yirik ter tomchilari to'plandi. Terlarni artar ekanlar, mujdalar bo'lsin senga, ey Oyisha, Alloh taolo sening pok, top-toza ekaningni ma'lum qildi, dedilar. Alloh taologa beadad hamdu sanolar aytaman, deya qarshiladi bu mujdani Hazrati Oyisha roziyallohu anhu. Janobimiz oyatlarni o'qiganlarida Hazrati Oyisha bilan ota-onasi sevinch ko'z yoshlariga g'arq bo'lishdi. So'ngra masjidga chiqdilar. Nur surasidan kelib tushgan oyatlarni bu yerdagi mu'minlarga ham o'qib berdilar. Shak shubhasiz bu bo'htonni vujudga keltirgan kimsalar o'zlaringizdan bo'lgan bir to'dadir. Uni sizlar o'zlaringiz uchun yomonlik deb o'ylamanglar, balki u sizlar uchun yaxshilikdir. Ulardan, ya'ni bo'xtonchilardan har bir kishi uchun o'zi kasb qilgan gunohga yarasha jazo bordir.
ularning orasidagi gunohning kattasini ko'targan kimsa uchun ulug' azob bordir. Ey mu'minlar, sizlar bu bo'xtonni eshitgan paytingizda mu'min va mu'minalar bir-birlari haqida yaxshilikni o'ylab, bu ochiq bo'xton-ku desalar bo'lmasmidi? Bas, agar guvoh keltira olmasalar, u holda Alloh nazdida ular yolg'onchidirlar. Agar sizlarga dunyo va oxiratda Allohning fazlu marhamati bo'lmasa edi, albatta sizlarni tinmay so'zlagan narsa bo'xtonlaringiz sababli ulug' azob ushlagan bo'lur edi. O'shanda sizlar uni tildan tilga olib, og'izlaringiz bilan o'zingiz aniq bilmagan narsani so'ylar va buni yengil ish deb o'ylar edingizlar. Holbuki u Alloh nazdida ulug' gunohdir. Uni eshitgan paytingizda bu mishmishni so'zlash biz uchun joiz emas. Ey pok Parvardigor, bu ulug' bo'xton-ku desalaringiz bo'lmasmidi? Agar mu'min bo'lsangizlar, hargiz unga o'xshagan narsalarga qaytmasliklaringizni Alloh sizlarga pat nasihat qilur va Alloh sizlarga o'z oyatlarini bayon qilur. Alloh ilm va hikmat sohibidir. Albatta, iymon keltirgan kishilar o'rtasida buzuqliklar yoyilishini istaydigan kimsalar uchun dunyoda ham, oxiratda ham alamli azob bordir. Alloh bilur, sizlar bilmassizlar. Agar sizlarga Allohning fazli marhamati va Allohning mehribon va rahimli ekani bo'lmasa edi, albatta u zot sizlarga bu qilmishlaringiz uchun azobni naqd qilgan bo'lur edi. Ey mu'minlar, shaytonning izidan ergashmanglar. Kim shaytonning izidan ergashsa, bas, albatta shayton buzuqlik va yomonlikka buyurur. Agar sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, sizlardan biron kishi biron gunohdan pok bo'lmas edi. Lekin Alloh fazlu marhamati bilan o'zi xohlagan kishini poklar. Alloh eshitguvchi, bilguvchidir. Nur surasi 21-oyat. Oyatlar o'qilar ekan, eshitayotganlardan har kim bir oydan beri davom etib kelayotgan bu mojaroda o'zini qanday tutganini o'ylay boshladi. Hazrati Umar roziyallohu anhu yo'lini tutib, pokiza ko'nglini yana xuddi o'sha porloqligicha, o'sha sofligicha saqlaganlar bor edi. Ular tashda ham ulug' mavlogagina ayon bo'lgan ko'ngillarida ham chirkin mishmishga o'rin bermadilar. Katta bir imtihondan muvaffaqiyatli o'tishning mukofotini bular imtihon sohibi ulug' mavlodan unga eng muhtoj bo'linadigan bir kunda quvona-quvona olajaklar. Haqiqiy ma'noda xursand qilinajaklar. Lekin imtihondan o'tolmagan, vijdoni endigina uyg'onib bezovta bo'layotganlar ham bor edi. Bu ayol bunday ishlarni qiladigan xilidan bo'lsa, Nabiy Zishon unga bu darajada qiymat berarmidilar deya olmaganlari uchun ich-ichini kemirayotganlar edi ular. Rasululloh alayhissalom buyruqlari bilan Hasson ibn Sobit va Mistoq ibn Asosa xalq o'rtasida ochiq-oydin mishmish tarqatganlari, pok bir ayolga xunuk bo'xton uyushtirganlari uchun yerga yotqizilib, 80 darradan urilib jazolandi. Bu jazo xalqni ko'z o'ngida ijro etildi. Payg'ambarimiz zavjalari bo'lmish Hazrati Zaynabning singlisi Hamna ham ayollar oldida ayni jazoni oldi. Bu bo'xtonni o'ylab chiqargan va fitna olovini yoqqan Ibn Salulga nisbatan ham xuddi shunday jazo qo'llandi. Bundan tashqari u Nur surasi 4-oyatining amri ila va hech qachon guvohliklari qabul etilmasligi jazosiga ham loyiq ko'rildi.
ayni jazoning qolgan 3 musulmonga nisbatan qo'llanib qo'llanilmaganini bilmaymiz. Chunki bu bo'htonni chiqargan Ibn Saluldir. Boshqalar esa bilmasdan bu bo'htonga ergashgan edilar. Bu masala haqida bir shoir bunday she'r to'qidi. Muhaqqaqki Hasson hamna va Mistoq u xunuk yomon gapni aytganlari uchun loyiq bo'lgan jazoni tortdilar. Buyuk arsh sohibini g'azabga keltirajak alamli azobga duchor qilindilar. Hasson pushaymon bo'ldi. Tilini tiyolmagani uchun o'zidan xafa bo'ldi va keyinchalik Hazrati Oysha haqida yozgan bir she'rida bunday dedi. Uning qabilasi Luay ibn Ka'bdan tarqagan oliy himmatli, doim sharafli bo'lgan ustun taniqli bir qabila. U tarbiyali ayoldir. Alloh uning tabiatini yoqimli qilgan, har turli yomonliklardan pokiza qilib yaratgan nomus va iffat sohibasi uyiga bog'li hech bir shubha bilan kirlanmagan qalbi tozalarning g'iybatini qilib etini yeyishdan hazar qiladi. Men sizlarga aytgan narsalarni har ne qadar aytgan bo'lsam ham ular mening ichimdan kelgan so'zlar emas edi. Chunki mening Rasulullohning ahli baytlariga bo'lgan sevgim, hurmatim majlislarning bezagi bo'ladi. Aytilgan bu so'zlar uning bulg'ay olmadi. U gaplar bor yo'g'i bir mishmishning lofidan iboratdir. Rasul akram janobimiz Hazrati Abu Bakrga qizi shaniga uyushtirilgan bo'xton tufayli bir oy davomida naqd dunyo jahannamida qolgan bu nur yuzli zotga Allohning amrini o'qib berdilar. Sizlardan fazl va keng katta mol davlat egalari qarindoshlariga, miskinlarga va muhojirlarga Alloh yo'lida infoq ehson qilmaslikka qasam ichmasin, balki ularni af qilib kechirsinlar. Alloh sizlarni mag'firat qilishini istamaysizlarmi? Alloh mag'firatli, mehribondir. Nur surasi 22-oyat. Bu oyat asosan Hazrati Abu Bakr haqida nozil bo'lgan edi. Bir on o'ylanib qoldi Abu Bakr. Alloh taolo mu'min va mu'min bo'lmagan barcha insonlarning rizqini berib turibdi. O'z zotini inkor qilganlarni ham hech hisobga olmay sonsiz ne'mat yog'dirmoqda. Alloh yo'lida yurgan buyuklarga esa bu yo'lda harakat etish shunaqa odob egasi bo'lish yarashadi. Alloh taolo unga bu amrni yuborgach, endi boshqacha ish tutsa bo'lmaydi ham. Teran bir samimiyat ila oliyliklar olamiga yuzlangan ko'ngil bilan, "Ha, Allohimning meni mag'firat qilishini istayman," dedi. Shu bilan qasam buzildi. Bundan keyin Mistoq hech narsa bo'lmaganday yana bu oilaning dasturxonidan qorin to'yg'izacak. Yana u oilaning ne'matidan bahramand bo'lajak va bu hol endi bir umrga o'limigacha davom etajak. Hazrati Oysha roziyallohu anhu endi tinmay oqqan ko'zyoshlarini artishga imkon topgan huzurga qovushgan edi. Bunday hodisa natijasi o'laroq o'zi haqida maxsus vahiy kelishini u sira kutmagan edi. Xabar har narsani bilguvchi oliy mavlo Habibi adibiga boshqa bir yo'l bilan, masalan bir tush orqali muammoni hal etsa kerak deb o'ylardi. Bundan keyin namozlarida uning pokiza ekanini ifodalovchi bu oyatlarni o'zgacha nash'a va shukr tuyg'usi ichida o'qiyajak. Eng og'ir kunlarida yordamga kelgan Robbining bu ne'matiga so'ngsiz hamd va sanolar aytajak. Bunaqa qayg'uli bir voqea natijasida bo'lsa ham payg'ambar oilasiga kelgan
kerakli hurmatni ko'rsatgani ochiq namoyon bo'lgan Saffon esa orzu qilgan huzuriga qovushgan bir inson edi. Endi unga shubha ko'zi bilan qarash munofiqlik alomati hisoblanadi. Bu oyatlar tushganidan so'ng ham Hazrati Oyishaga yoki Saffonga til tekkizish, kufr hayotiga qaytish, Islomiyatning sharafli doirasidan chiqish, Alloh ochiq ravshan bildirgan oyatlardagi ahkomni inkor etish demak edi. Bu alamli hodisaning sharafli qahramonlariga 100 yillar berisidan ko'ngil to'la salomlar, so'ngsiz hurmat va muhabbatlarimizni yetkaz Allohim.